Marhum Murod Xonto'rayev shogirdi Elbekning o'limi barchamizning ko'zimizni oldida hali ham yodda turmoqda. Aziz yurtdoshlar, aynan o'sha yerda xuddi shu holatga o'xshagan yana bir vahshiy jinoyat. Bugungi video orqali batafsil hammasini ko'rib bilib olasizlar. Aziz yurtdoshlar, yagona iltimosim yetdim deb 7 harakat bilan bir dona like bosishingizni iltimos qilaman. Kimda-kim like bosib qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Va albatta, o'z fikringizni, oqilona fikringizni kommentariyga yozishingizni iltimos qilaman. Qo'rqmay komment yozavering, chunki siz erkin fikrlashga haqlisiz. Aziz yurtdoshlar, videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiy va siz ayni onda MaxMajiv kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, kanalga agar mehmon bo'lib tomosha qilib kirib qolgan bo'lsangiz, hozirda o'zida obuna bo'lib safimizga kirishingizga da'vat qilib qolaman, chunki bu kanal sizlarga xizmat qilishni eslatib qo'yaman. Demak aziz yurtdoshlar, maqsad ko'rsatadigan bo'lsam, kuni kecha sizlarga internet tarmog'ida ko'rsatgan bir jinoiy voqeani juda ko'p insonlar har xil tahlil qildi va keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Aynan o'sha video davomini sizlarga bugun taqdim etmoqchiman. Faqat qo'rqmasdan kommentariyani chiroyli qilib bosishingizni iltimos qilaman, chunki sizning fikringiz juda ko'p narsani hal qiladi. Demak, video tomosha qilamiz. Aziz yurtdoshlar, video rolik mushlardan iborat edi. Kommentariya yozganlar Alloh sizlardan rozi bo'lsin deb, ko'rishguncha xayr deb qolaman. Ha, bu arada kommentariyadagi ssilkaga kirish esingizdan chiqmasin. Ro'yxatdan o'ting, pul yuting. Ko'rishguncha xayr.